Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga Esmeralda seriali qahramonlarining hayot yo'llarini yoritib beramiz. Esmeralda serialida Graziella obrazi orqali juda ham yaxshi tanish bo'lgan Nora Salinas. Nora Salinas 1976-yil 7-iyunda Meksikada tug'ilgan. U dastlab modellik bilan shug'ullangan, keyinchalik aktrisalik faoliyatini boshlagan. Salinas ilk bor Esmeralda serialidagi Tannosa Graziella obrazini ijro etadi. U kambag'al Adrianga muhabbat qo'ygan, ammo zodagon onasi Fatima nazorat ostida azob chekishga majbur, doimo muhabbatga moyil Graziella qahramonini mahorat bilan ijro etgan. Adrian Lucero, Alexandro Ruiz. Aktyor va xonanda Alexandro 1967-yil 9-iyunda Meksikada tug'ilgan. U ilk bor 8 yoshida Qotil yolg'iz emas filmida Julio'ning bolaligini ijro etgan. Keyinchalik u iqtisodiyot yo'nalishida ta'lim oladi va uni tark etadi. Aktyorlik faoliyatini boshlaydi. U ijodi davomida 60dan ortiq rollarni ijro etgan. Blanca xonim. Raquel Morel 1959-yil 4-fevralda Mariliyada tug'ilgan. 1985-yil kino sanoatiga qadam qo'ygan. Aktrisa ijod davomida bir qancha seriallarda suratga tushadi va jahon yulduzi darajasigacha ko'tariladi. 2013-yilda Meksikada eng yaxshi aktyor va aktrisalar reytingini tuziladi va unga ko'ra aktrisa 100-talik reytingning 77-qatoridan joy oladi. Melisio Ignacio López Tarso. Aktyor 1925-yil 15-yanvarda Meksikada tug'ilgan. 1973-yil Oq atirgul filmidagi roli uchun eng yaxshi aktyor 2007-yil Hayot yutuqlari unvoniga sazovor bo'lgan. Aktyor 95 yoshni qarshiladi va uning ijodiy faoliyati kinoda 70dan ortiq va spektakllardagi bir qancha rollarini o'z ichiga oladi. Lucio Malavida, Salvador Pineda. Salvador Pineda 1952-yil 12-fevralda Meksikada diplomatlar oilasida tug'iladi. Onasi Gloria aktrisa bo'lishni juda ham orzu qilgan, keyinchalik o'zini oilasi va farzandlariga bag'ishladi. Aktyor o'z faoliyatini teatrda rol ijro etishdan boshlaydi. Shundan so'ng birin-ketin filmlarda suratga tusha boshlagan. Fatima Laura Sparta. Laura Sparta 1956-yil 30-iyul kuni bokschi Guillermo Sparta oilasida tug'ilgan. Bolaligida otasi vafot etganidan so'ng onasi Lolanda Miranda qayta turmushga chiqadi. Ammo o'gay ota qizaloqni yaxshi qabul qilmaydi. Shuning uchun u buvisi Evi Monha qo'lida tarbiya topadi. Keyinchalik u aktrisalikni tanlaydi. Don Rodolfo Pinarial, Enrique Lizalda. Enrique 1937-yil 9-yanvar kuni Meksikada tug'ilgan. U kino, televideniya va teatr aktyori. Uning ijodiy faoliyati 1960-2000-yilgacha davom etgan. Aktyor 2013-yil 3-iyun kuni 76 yoshida vafot etgan. Jose Armando Fernando Calunga 1966-yil 3-martda Mexiko shahrida Fernando va Margarita Olivers oilasida tug'ilgan yagona farzand. Ma'lumoti bo'yicha muhandis, lekin hech qachon kasbi bo'yicha ishlamagan. U teatr tomoshabinlari uchun e'lon qilingan kastingda qatnashgan va kutilmaganda qabul qilingan. Fernando aktyorlik faoliyatini teatrda boshlagan va hanuzgacha u yerda rol ijro etadi. Esmeralda Leticia Calderon. Serialda bosh qahramon Esmeralda rolini ijro etgan Leticia Calderon 1968-yil 15-iyulda Mexikoda tug'ilgan. Aktrisaning 3 nafar akasi bor. Barchasi ham filmlarda suratga tushgan. Leticia bolaligida turli shaharlarda yashagan va 13 yoshga to'lganidan so'ng Mexikoga qaytib kelgan. U 1982-yil debyut rolini ijro etadi va keyinchalik 37ta film va seriallarda suratga tushadi. Aktrisa eng yaxshi aktrisa unvoniga sazovor bo'lgan. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Yulduzlar hayoti kanalini kuzating. E'tiboringiz uchun rahmat.